komfort, mazza qilib, dam olib Qozog'istonga kirdi chiqdi qildirmoqchi bo'lsangiz va siz Moskva oblastida istiqomat qiladigan bo'lsangiz, ushbu raqamlarga murojaat qilamiz. Aybxon kanaldaman desangiz, chegirma ham qilib beradi. Shuning uchun Wi-Fi da, internetda o'tirib qanday borib kelganimizni bilmaymiz. Murojaat qilamiz. Omad hammaga. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Aybxon One kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Aybxon One. Aziz tomoshabinlar, bu videomizda UFC yangiliklari haqida gaplashamiz. Daniel Cormier Khabib Nurmagomedovdan poyezdni olib qo'ymoqchi. Ertaga Oklendda, Yangi Zelandiyada UFC Fight Night turniri bo'lib o'tadi. Hamma jangchi tayyormi, tayyor emasmi? Eng asosiy xabar Conor McGregorni raqibi aniqlanmoqda. Mana shunaqa xabarlar haqida gaplashamiz. Yaxshi o'tirib oling, qanunda tezroq ketdik. Birinchi qaynoq xabarimiz: Daniel Cormier va Khabib Nurmagomedov talashmoqda poyezdni. Chego xochesh DC? Я выиграл все, что можно, Хавьер. Кроме нового пояса. Кроме нового пояса. Дай мне титульник, Хав. Я хочу биться с ним. Я разобью ему лицо только джебом, как в прошлый раз. В прошлый раз я разнес ему лицо джебом. Пожалуйста, дай мне титульник, Хавьер. Прошу, эй. Ты дашь мне титульник? Тренер, это пустая болтовня. Эй, ты дашь мне титульник? В любое время, братан, я все время здесь. Это все, что мне надо. Я уже здесь целую неделю. Этого парня не видно, тренер. Где ты был? Эй, у меня теперь есть работа. Я был на работе. Значит, ты работяга, а не спортсмен. Ты не профессиональный спортсмен. Мне не терпится разбить тебе лицо. Окей, давай, пойдем. Mana ko'rdinglar, ular har doimgidek hazillashib, Daniel Cormier seni poyezdini olmoqchiman, menda bunaqa yangi poyezd yo'q hali deb talashib, prikolni video chiqqan. Bu mayli, bu daji xabar emas. Keyingi haqiqatda xabarga o'tishdan oldin do'stlar, omad silkasi kommentariyada bo'lib kirib, omadimni sinab ko'ramiz. Promo kod Aybxon One. Ertaga, ya'ni yakshanba kuni ertalab Moskva vaqti bilan Zubayr Tuxugov va qiziqarli janglar bo'lib o'tadi UFC Oaklandda. Silka jonli efirga silkalar barchasi UFC iPhone Telegram kanalida bo'ladi. Silkasi opisaniyada. Zubayr Tuxugov do'stlar ves ganyat, ves tashamoqda. Videosi ham bor. Mayli, bu videosi mayli aziz tomoshabinlar, hozir hammasi deyarli vazn qilishgan va hamma jangchilar jangga tayyor. Zabit Magomedsharipovni kuzatib yaxshi ko'radigan odamlarga bitta video sizlarga ko'rsatmoqchiman. Marhamat. Zabit Magomedsharipov do'stlar trenirovka qilmoqda, u ham boshlagan, yaqinda uni raqibi aniqlanadi va bu menimcha Brian Ortega bo'ladi. Keyingi bizni qaynoq asosiy xabarimiz Conor McGregor va Gaethje jangi aniqlandi. Mishmishlar bo'yicha, mishmishlar bilasizlar doim rostga aylanadi. Shuning uchun 11-iyul kuni UFC 252 turnirida ularning jangi bo'lishi kutilmoqda. Albatta mishmish, lekin yaqinda rasmiy aniqlanib qolsa ham hayron qolmaymiz va Conor McGregor agar haqiqatda shu yo'lni tanlagan bo'lsa, shu Gaethje bilan jang o'tkazishni tanlagan bo'lsa, u malades. Chunki kuchli jangchi Gaethje. Shunga aziz tomoshabinlar, ularning jangini kutib qolamiz. Conor McGregor
o'ylaymizki jang o'tkazadi, Habibni kutib o'tirmaydi, o'zini yo'lida ketadi. No Habib bilan revansh albatta har doimgidek baribir qiziqligicha qoladi, lekin Habibni Konor kutadigan bo'lsa, vobshe cho'zilib ketadi yilda oxirigacha. Kim kuchli, Getchi yoki Konor McGregor kommentariyada yozib qoldiring, o'qib chiqish qiziqarli bo'ladi. Bizni xabarlar shulardan iborat edi. O'ylaymanki, yoqmasa videolar ko'rsangiz, kanalga obuna bo'lamiz, qizil tugmachani bosib qo'yamiz. Keyingi xabarlarda ertaga ko'rishguncha deb qolaman, hammalarga chao.